alaykum. Xonadoningizga munavvar kuni tilagan holda biz yana sizlar bilan birgamiz. O'rta Osiyoda eng qadimiy teatrlardan biri, 100 yillik tarixga ega bo'lgan Bobur nomidagi O'sh Davlat Akademik O'zbek musiqali drama teatri yangi rekonstruksiyadan chiqish arafasida. Bugun biz studiyamizda mana shu teatrning o'tmishi hamda kelajakdagi rejalari borasida suhbatlashish uchun studiyamizga teatrning Adabiy bo'lim mudirasi Ranoxon Mahmudovani taklif etganmiz. Xush kelibsiz Ranoxon opa. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rano opa sizni bejizga taklif etmadik. Mana yuqorida ham aytib o'tdim, aynan teatr yaqin kunlarda o'z tomoshabinlariga eshiklarini ochish arafasida. Katta o'zgarishlar bilan. Xudo xohlasa. Shu haqda bir oz suhbatlashsak va ma'lumotlarni berib o'tsanglar, chunki xalqimiz, bizni tomosha qilayotganlar hammasi teatr qanday ko'rinishga ega bo'lib qoldi, qanchalik darajada o'zgardi degan savollar paydo bo'lmoqda. Keling, ilk savolni shunday boshlab olsak, bugungi kunda teatrda qanday ishlar ketmoqda? Rahmat savollar uchun, taklif qilganingizlar uchun rahmat. O'zingizlarga ma'lum, Bobur nomidagi O'sh Davlat Akademik O'zbek musiqali drama teatri bir yil davomida ikki davlat hamkorligida, ikki davlat prezidentlarining o'zaro kelishuvlari natijasida mana shunday katta rekonstruksiya ishlari bilan mana ta'minlandi. Rekonstruksiya ishlari shu kunlarda o'z poyoniga yetib qoldi. Bu nazarimda juda uzoq cho'zilgan protsessga o'xshadi, lekin unday emas. Bir yilning ichida shunchalik katta ish bo'ldi. Teatrdagi holat avvalgisiga nisbatan butunlay o'zgarib ketdi. Tashqi ko'rinishi ham, ichki ko'rinishi ham. Buning uchun davlatimiz rahbarlariga, qo'shni O'zbekiston davlat rahbariyatiga o'zimizni chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu oson ish emas, oson kechmadi bu jarayon. Xudo xohlasa mana ochilish marosimiga hammani taklif qilamiz. Borganda yana bir ko'rib o'zingizlar shohid bo'lasizlar bu narsaga. Aynan Ranopa, hozirda teatr qanchalik darajada, nimalari, qanday ishlar ketmoqda demoqchiman? Hozir aytganimdek, rekonstruksiya ishlari o'z oxiriga yetib, asta-sekinlik bilan joylashtirish ishlari, jihozlarni joylashtirish, sahnadagi kamchiliklar, endi uni ham o'ziga yarasha texnikalari bor, apparaturalarni sozlash ishlari, shunaqa oxirgi ishlar ketyapti hozir. So'nggi bosqichda. Ochilish qachonga mo'ljallangan? Endi ochilishga kelsak, ochilish haqida hozir Qirg'iziston madaniyat vazirligiga xat jo'natganmiz. Maxsus ekspertlar kelib, teatrni eksploatatsiyaga tayyor ekanligi haqida qaror chiqarib berishsa, ochilish jarayoni ham tezlashib ketadi, xudo xohlasa. Shu aprel-may oylarini o'rtasida. Rahmat katta. Ranoxon opa, o'zi aslida rekonstruksiyaga nima sabab bo'ldi deb savol paydo bo'ladi-da. Teatrda shunchalik darajada abgor holatdamidi yoki bo'lmasam bir avariyali holatga kelib qolganmidi? Bunga o'zi nima sabab bo'ldi? Yo'q, unaqa deb bo'lmaydi. Zamon talabiga javob berardi. Lekin yangilikka intilish, zamonaviy ko'rinishga olib kelish, bu endi hamma joyda bo'layotgan narsa. Yana eng asosiy sabablaridan biri ikki elning do'stligi ramzi sifatidagi bu binoni qayta ta'mirlash, aytayapman, o'sha O'zbekiston Respublikasi tomonidan uyushtirildi. Bu degani teatr, kechagi teatr emasda, bir asrdan ziyod umr ko'rgan teatr. Tarixiy obida desek ham bo'ladi. Mana shu nimani yo'qotmaslik uchun kelajak avlodga yana ham yaxshiroq holatda yetkazish maqsadida xalqlarimizning do'stligini, shu ikki yon qo'shni davlatlarning do'stligini mustahkamlashdagi bir vosita sifatida rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Endi bunga hali oson tuyuladi menga qaraganda. Haqiqatda olib qaraganda
boyagi abgor holatdamidi degan gaplaringizdan bu boshqacha nima chiqadi? Yo'q, teatrda hamma sharoitlar bor edi, lekin mana bu zamonaviy texnika, zamonaviy uskunalar, zamonaviy ko'rinishlar O'zbekiston tomonidan mana shunday nimalar bilan jihozlanib, qayta qurilib. Muxlislariga, aynan teatrda muxlislariga, xalqimizga qiziq tuyulyapti-da. Nima sababdan bunchalik darajada katta o'zgarish qilishga, nima sabab bo'ldi-ekin? Shunchalik darajada avariya holatidami-ekin? Hozir ko'rinishi umuman boshqacha bo'lib-ketdi-da, to'g'rimi? Bu degani 90% mi yoki qancha foizga o'zgarib ketdi? Deyarli 100% o'zgardi. Qanchalik darajada, nimalari o'zgardi? Avvalo oldingidan ko'ra teatr artistlari uchun, aktyorlar uchun sharoitlar juda yaxshi sharoitlar qilindi. Ular uchun maxsus grimxonalar. Avval bormidi? Bordi. Bordi. Grimxonalar soni ko'paytirildi. Grimxonadagi jihozlar, zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi. Sahnada oldingi sahnamizda akustika jinde qiyinroq edi. Aktyorlarga ozgina shu murakkablik tug'dirardi. Qattiqroq gapirishimiz kerak bo'lardi haligi mikrofonsiz holatlarda-chi. Lekin hozir akustikaga e'tibor berilib, sahnamiz boshqacha holatda qurildi. Mana zamonaviy apparaturalar qo'yildi. Tomoshabinlar uchun zal, zaldagi qulayliklar boshqacha bo'ldi. Hatto balkonlargacha qurilib, o'rindiqlar soni ko'paydi. Demak, balkonda ham o'tirishga imkon bor. İmkon bor. Oldin yo'q edi balkonlar. Oldin 480 tomoshabinga moslashgan edi, adashmasam. Hozir qancha? 500 ga yetib qoldi. 500 o'ringa yetib qoldi. Bu ham anchagina katta obyom, katta ko'lamdagi ko'rinish. Xullas, teatrdagi hamma narsa o'zgardi-da. Hatto sahna pardasigacha almashdi, o'zgardi. Teatr administratsiya xodimlari uchun maxsus joylar, buxgalteriya xodimlari uchun maxsus joylar, aktyorlar uchun maxsus joylar. Hatto repetitsiyadan oldingi o'quv jarayoni uchun maxsus zal, balet gruppasi uchun alohida zal. Bizda o'zingiz bilasiz, Shashmaqom maqom ansambli bor. Maqomchilarimiz uchun alohida, muzikantlar uchun alohida joylar. Deyarli hamma ijodiy guruhni o'zini joylari, o'ziga alohida yetarli sharoitlar. Avvalgi teatrda o'rni yana ham kengaydimi yoki shuni ichida o'sha maydonda o'zida shunchalik darajadami yoki kengaydimi qanchadir? Kengaydi. Hozir aytganimdek, avvalo zalda ozgina o'zgarish bo'ldi, sahna biroz kattardi, hamda o'zi teatrni umumiy hajmi biroz kattardi. Kattaydi. Rahmat katta. Yana bir savol paydo bo'ladi, liboslar masalasi. Kostyumlar. Kostyumlar masalasi. Endi umuman butunlay o'zgaradimi yoki o'sha kostyumlar masalasi biz eski kostyumlardan voz kechishimiz qiyin. Chunki eski kostyumlar tikilgan materiallar, zamonlar hozir o'zgarib, avvalgi materiallarni topish qiyin bo'lib qolyapti. Bu birinchidan, ikkinchidan kostyumlar albatta doim yangilanadi. Usiz iloji yo'q. Ayniqsa konsert dasturlariga, xonandalarga, raqqosalarga misol uchun maxsus kostyumlar har doim muntazam tikib boriladi. Spektakllar uchun rassomlarimiz ishlaydi. Ana shu rassomlarimizning ko'rsatmalari asosida kostyumer va chevarlarimiz kerakli materiallardan aytganidek qilib kostyum tikib beradi. Kostyumlar boya aytganimdek eski kostyumlardan voz kecholmaymiz, lekin yangi kostyum albatta qo'llaniladi. Deganim bu ham qo'shni respublikadan keladimi demoqchiman. Qandaydir bir endi o'zgarish kiritganda u yerlardan ham bir qandaydir bir yangiliklar keladimi deyman-da yana. Esizda bo'lsa, adashmasam 2017-yillarda Bobur spektaklini qo'yganimizda ana shu spektakl uchun O'zbekiston tarafidan dekoratsiya va kostyumlar maxsus ajratilgan edi. Xuddi shunga o'xshab yangi teatrimizning ochilish
marosimiga ochilishiga maxsus kostyumlar keladi degan gaplar bor. Bu ham bo'lishi mumkin. Bu ham katta yangilik. Bu ham katta yangilik. Yana bir masala. Teatrda issiqlik masalasi. Qish kunlarida ayniqsa teatrda o'z issiqlik ulangandi, lekin yetarli darajada isitib bera olmasdi-da. Unga tomoshabinlar ham guvoh. Demek yangi teatrda demek issiqlik masalasi bir qaralgan bo'lsa kerak, u ham ta'mirlangan bo'lsa kerak. Issiqlik masalasi eski binoyimizda iloji boricha qoniqarli holatda, rahbariyatimiz tomonidan iloji boricha qoniqarli holatda bizga sharoit yaratib berilishga harakat qilinardi. Albatta endi haligi sobiq Sovet Ittifoqi davrida qolgan uskunalardan foydalanilgan, boshqa muntazam har yili remont qilinib turilardi. Hozir ana shu hozirgi rekonstruksiya bo'yicha zamonaviy nimalar kelgan, issiqlik, yorug'lik, yana suv, bunaqa nimalar hammasi qaraldi. Qaraldi, a'lo darajada qaraldi. Hozir hamma sharoitlar, hamma imkoniyatlar zo'r qilib berildi, xudo xohlasa. Demek yangi teatr ochilgandan keyin bunga albatta tomoshabinlarni o'zlari ham guvoh bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xohlasa. Endi qarang, teatrni ochilishi arafasida qandaydir bir yangilik bo'lsa kerak. Qandaydir bir o'zgacha bir ochilishlar qilinishga harakat qilinyaptimi? Teatrimiz nafaqat yangi binoni ochish arafasida, balki o'zini 105 yillik yubileyini ham nishonlash arafasida turibdi. Aslida 105 yil desam bu kichkina noto'g'riroq bo'ladi. Hozir tarixga bir nazar soladigan bo'lsak, teatrimiz o'zi 109 yilligini nishonlaydi aslida. Lekin biz hozir 105 yillik yubileyini nishonlash arafasida hamda yangi binoni ochilish arafasida turibmiz. Albatta bu jarayonni to'liqonli o'tkazish maqsadida teatrda bir qancha ishlar qilinyapti. Mana oxirgi qilayotgan ishlarimiz O'zbekiston Respublikasi bilan O'zbekiston Respublikasi Muqimiy teatri bilan hamkorlikda hozir yozuvchi Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar asari asosida ayroliq spektaklini hamkorlikda chiqaramiz. Bu mana shu binoni ochilishiga premyera bo'lib, bir guruh aktyorlarimiz hozir Toshkent shahrida repetitsiyada. Ular qaytgandan keyin u yerdan bizga yana bir guruh aktyorlar kelishadi, bu yerda repetitsiya qilishadi va o'rtada bitta katta spektakl, sahna asari paydo bo'ladi. Demek katta premyera, undan tashqari konsertlar ham bo'lsa kerak. Albatta, undan tashqari o'zimizni o'sha teatrimizni ijodkorlari tomonidan katta gala konsertlar uyushtiriladi. Yana ana shu yubileyimiz va teatr mavsumini ochishga o'zimizni palatno asarlarimiz bor, katta-katta asarlarimiz bor. Ana shularni tikkalab, xudo xohlasa tomoshabinlarga taqdim etamiz. Demek tayyorgarliklar katta. Tayyorgarlik katta, ish ko'p. Mana endi siz boya aytib o'tdingiz, 105 yillik yubiley, lekin teatrda o'ziga 109 yil bo'ldi. Bu degani bir asrdan oshiqroq vaqt deganida. Keling, mana shu tarixiga ham nazar tashlasak, qadimiy O'rta Osiyodagi eng qadimiy teatrni tarixiga ham bir nazar tashlab o'tsak. O'rta Osiyodagi desak, sal kichikroq obyomda olib qolgan bo'lamiz. Bobur teatri nafaqat O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyodagi eng keksa teatrlardan biri. Bu degani Markaziy Osiyodagi dastlabki teatr O'zbekiston Respublikasidagi Hamza nomli milliy akademik teatri bo'lsa, keyingi o'rinda Bobur teatri turadi. Orada bir yil farq qilar ekan. Bir yil oldin Hamza teatri ochilgan ekan, keyin biziki. Teatrimiz 1914 yili o'sha paytdagi jamoat arbobi Rahmonberdi Madazimov tomonidan kichik bir to'garak shaklida ochilgan. Rahmonberdi Madazimov o'zini yoniga o'sha o'ziga o'xshagan ziyoli, o'sha davrni ilmli odamlari bilan birgalikda hamkorlikda Jo'raxon Zaynobiddinov bilan birgalikda yana bir qator mana shunday o'z davrini ilg'or odamlari bilan birgalikda shunaqa bir kichik to'garak ochishgan. Ana shu to'garak 1919 yilga kelib
truppaga aylanadi. Odam soni ko'payib, u yerda bir aktyorlar soni ko'payib, o'zlaricha o'sha repertuarlar tuzishib, kichik bir sahna ko'rinishlari qo'yib, ana shu truppa paydo bo'ladi-da. Aynan mana shu to'garak hozirgi kundagi Bobur teatrini ochilishiga bir zamin bo'lib qolgan. Shu mana shu to'garak uzluksiz ravishda o'zini ijodiy faoliyatini to'xtatmasdan davom ettirib kelib, mana xudoga shukr bir asrdan oshiq yashab qo'yibdi. Uni asoschilari mana hozir siz aytib o'tdingiz, ikkita odami. Bundan tashqari yana asoschilari bo'lsa kerak. Ha, undan tashqari mashhur aktyor aktrisalarni yetishtirib chiqargan. Ha, u so'zsiz. Bulardan tashqari yana Ahmadjon To'xtamatov, yana mana Abdurashid Eshonxonovlar, Beknazar Nazarov, Ibrohimjon Musaboyevlar shu odamlar asoschilari bo'lsa teatrni, undan keyin sekin-sekin teatrda ayol aktrisalar paydo bo'la boshladi. Endi u paytdagi siyosiy ahvolni o'zingiz bilasiz. Nima, Laylixon Moyidova, Hasanova, Yorqinoy Hasanova degan aktrisalar, o'sha katta-katta Roziyaxon Mo'minovalar asta-sekin o'sha yillar mobaynida teatrda ijodiy faoliyatini boshlab kelishgan. Teatr yaralgandan beri to shu kungacha hozir o'tirib eslasam 15 dan ziyod xalq artistlari, Qirg'iziston xalq artistlari, 30 ga yaqin Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artistlar, 10 dan ortiq Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan san'at va madaniyat arboblari va juda ham ko'p madaniyat a'lochilari chiqqan ekan shu teatrimizdan shu kungacha. Demak, bir asrdan oshiq vaqtga ega bo'lgan bu teatrda asoschilari mana siz aytib o'tdingiz, ularni xotirlamasdan iloji yo'q. Albatta, bunga qo'shib aynan mashhur mana shu aktyor aktrisalar bor. Keling, bulardan tashqari endi teatrni mana shu shakllanishiga, o'zgarishlariga, o'zini hissalarini qo'shgan rahbarlariga ham to'xtalib o'tsak, shu kungacha siz mana adabiy bo'lim mudirasi ekansiz, rahbarlar sonini ko'rgan bo'lsangiz kerak, tanishib chiqqan bo'lsangiz kerak, ular qancha yillar davomida ishlagan, nima ishlar qilganlari haqida ham to'xtalsak. Endi hozir har bir rahbarga to'xtalib o'tsak, vaqtdan ketib qoladi, 20 dan ortiq. Albatta, bir asrdan oshiq bo'lgandan keyin 20 dan ortiq rahbarlar, direktorlar bo'lgan ekan. Shu Abdulla Taroq Fayzullayevdan boshlab, Rahmonberdi Madazimovdan boshlab bir qator rahbarlar albatta o'zlarini shu ijodiy faoliyatini teatrda yurgizgan ekan. Men so'nggi rahbarlar haqida gapiray, men oxirgi 4 ta rahbarni yaxshi o'zim guvoh bo'lganim uchun ayta olaman. Ulardan mana birinchisi Abdug'ani ustozimiz Abdug'ani Abdug'ofurov, Qirg'iziston yozuvchilar uyushmasining a'zosi, professor, dramaturg, hajvchi, yozuvchi, ajoyib inson ustozimiz Abdug'ani Abdug'ofurov. Shu kishi rahbarlik qilgan davrda mana shu teatrimizni hozirgi eski mana binosi qurilgan. Sharof Rashidov tomonidan o'sha O'zbekiston Respublikasi bosh kompartiyasining bosh sekretari Sharof Rashidov mana shu nimani teatrni qurilishiga juda katta yordam bergan ekan. O'sha marmar toshlar, qurilishga ketgan materiallarni vagonda jo'natgan ekan. Shu kishi rahbarligida qurilgan ekan shu hozirgi rekonstruksiya bo'lgan avvalgi direktor. Rana, hozir gapingizni shu yerda bo'lib o'tmoqchiman. Aynan avval teatrda nomi boshqa bo'lgan, Kirov bo'lgan. Bobur nomi qachon berilgan? Shunga ham to'xtalib o'taylik bir. Kirov nomi teatrimizga 39-yilda berilgan bu, adashmasam. Teatrimiz o'sha oldingi aktyorlari Leningrad shahriga gastrolga borishgan, u yerda o'sha shaxsan Sergey Mironovich Kirovni o'zi kutib olgan bularni. Bular gastrol safarida u yerda bo'lishgan, 10 kundan ortiq u yerda yurishgan, keyin qaytib kelgandan keyin Kirov nomi teatrga berilgan. Keyin davrlar o'zgarib, vaqtlar o'tib, 1992-yilda teatrimizga Bobur nomi berildi. Mustaqillikdan keyin. Mustaqillikdan keyin
Bunga sabab bo'lgan o'sha O'zbekiston Respublikasidan gastrolga kelgan mehmonlar orasida O'zbekiston xalq artisti Nabi Rahimov bo'lgan ekan va Nabi Rahimov Bobur nomini berishni taklif qilgan ekan. Shundan keyin teatrimiz 92 yıldan beri Bobur nomi bilan atalib qolgan. Abdug'ono Abdug'ofurov aynan mana shu paytda rahbarlik qilgan adashmasam. Abdug'ono akadan keyin Bobur nomi berilganda menimcha Baxtiyor aka To'xtamatov bo'lsa kerak edi. Qirg'iziston xalq artisti, xalqaro ruhoniyat davlat mukofotini sovrindori. Demak, Kirov nomida Abdug'ono Abdug'ofurov rahbarlik qilgan bo'lsa, keyin Bobur nomida уже nima deydi ekanda? To'xtamatov rahbarlik qilgan salkam 30 yil rahbarlik qildi. U ham ancha katta muddat. Men ishga kirgan paytda Baxtiyor aka o'sha direktor lavozimida ishlardi. Ajoyib inson, teatrni juda qiyin kunlarda qo'llab turgan, juda qiyin kunlarda boshqargan. Ana shu Bobur nomidan keyin teatrga akademik teatr statusini olishga ham Baxtiyor aka To'xtamatovning xizmatlari katta bo'lgan. Undan keyin davlat teatri degan maqom ham berilgan shu Baxtiyor aka To'xtamatovning davrida. Keyin ana hozir shu kungacha teatrimiz Bobur nomli O'sh davlat o'zbek akademik musiqali drama teatri bo'lib nomlanib qolgan. Endi Baxtiyor akadan keyin teatrimiz endi teatrimizga direktor bo'lib Nabijon aka Mamajonov teatrimizni rejissyori, aktyor Qirg'iziston da xizmat ko'rsatgan madaniyat arbobi, ustoz kishi ham 3,5 yil vaqt mobaynida direktorlik qildi. Endi vaqt o'tarkan, yosh o'tarkan shundan keyin endi hozirgi paytda teatrimizda boshqa bir direktor. Shoir, Qirg'iziston madaniyat ma'ruf a'lochisi Azam Rahim Abdurasakov shu kunlarda yetakchilik qilib kelyapti. Rahmat katta. Aynan mana shu teatrni rahbarlarini mana eslab o'tdik. Endi xodimlarga o'tsak. Aktyor va aktrisalar bugungi kunda soni qancha? Ularni ko'paytirish arafasidami? Mana endi kengayib qolibdi, sharoitlar yaratilyapti ekan. Atrofdan ko'p eshitamizda, teatrda kimlar ishlaydi, nechta odam ishlaydi deb savol berishadi. Rosa qiziq savol, o'zimiz hayron qolamiz. Teatrimizda 160'dan ortiq odam ishlaydi desam, hayratga tushishadi. Shunaqa kattami deb so'rashadi. Albatta, teatr katta joy, katta maskan. 160 odam faoliyat yuritadi u yerda. Hammani o'zini ish o'rni bor. Hammasiga o'ziga yarasha ish topiladi uning ichida. Endi 160 dan ichidan bular faqat hammasi aktyor aktrisa emas. Yo'q. 90 ta o'rin aktyor va aktrisalarga bo'lingan, qolganlari xodimlar. Endi bu yerda administratsiya bor. Aytganimdek, har xil texnik xodimlar bor, kostyumerlarimiz bor, chevarlarimiz bor, ish qilib kelgan rassomlar bor, grimyorlar bor. Hammani, hatto qorovul ham teatrimizning xodimi hisoblanadi. Ularning ham o'zlarining ish o'rinlari bor. 100 ga yaqin shu ijodiy jamoani vakillari bor. Ulardan bugungi kunda mana shu faoliyatini olib borayotgan keksa avlod vakillari bo'lsa kerak, yoshlar bo'lsa kerak, ularni bir qator eslab o'taylik. Yana hozirgi kunda faoliyat yuritayotganlar katta aktyorlardan. Hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan katta aktyorlarimiz Qirg'iziston xalq artisti Rejaboy Tojiboyev, Abdurasul Uraimjonovlar. Mana yoshlarga o'zlarini bilimlarini berib, yosh shogirdlar chiqarib, harakat qilib, mehnat qilib ishlashmoqda. Sahnada berilgan har qanday o'zlarini rollarini, ijrolarini ijro etishyapti. Undan tashqari ajoyib aktrisalarimiz, Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist Jamila xonim Butaboyeva, Alla Askarova, yana kim? Nurjahon Gapirovalar, Samida xonim Xolmatova, Dilora Muhan Soyipova. Hozirgi kundagi
aktyorlarımız, katta yoshdagi aktyorlarımız shular qopdi. O'zi ularni katta aktyorlar degani ham bo'lmaydi. Yosh aktyorlarga o'xshashadi. Biz bilan teng, ya'ni yoshlar bilan teng ishlashadi. Tinib-tinchimaydi, ha. O'zlarini kasbini sodiq odamlari. Yoshlarga o'zlaridagi bor bilimlarni berib, teatrni kelajagini, umrini uzaytirish uchun o'zlarini xizmatlarini qilib yurishibdi. Rahmat ustozlarimizga ko'p narsalar o'rgatyapti. Juda ham yaxshi. Endi aktyor aktrisalar ularning xizmatlari sahna ko'rinishlariga aytsak, shu kungacha qanday sahna asarlari yaratilgan? Endi tarixiga nazar tashlaymiz-da. Va shu kunlarda tayyorlanayotgan teatr tarixiga nazar tashlaylik rostdan ham. Shu kungacha teatr bo'lib yaralgandan beri to shu kungacha 700 dan ortiq sahna asarlari yaratildi. Ularni orasidan 500 dan ortig'i katta palatno asarlar. Birinchi teatr yaralgandagi birinchi sahna asari bu Turkistonlik Mannon Uyg'urni Turkistonlik tabib asari hamda Padarkush asarlari qo'yilgan ekan. To shu kungacha endi asosan Komil Yashinni o'sha paytdagi dramaturg Komil Yashinni asarlariga ko'proq e'tibor berishgan yosh yangi teatr Lolaxon, Nurxon kabi asarlar qo'yilgan. Keyin bora-bora jadid adabiyotchilarining asarlari Hamzani Hamza Hakimzodaning yozgan qalamiga mansub bo'lgan dramatik asarlar qo'yilgan. Cho'lpon asarlaridan qo'yilgan. Hatto Abdulla Qodiriyni O'tgan kunlar romani asosida ham O'tgan kunlar spektakli qo'yilgan. Unga qoyil qolmay iloji yo'q-da, bunday asarlarni sahnada qo'yishga. Endi shu kungacha shu boya aytib o'tganimizdek 700 dan ortiq katta asarlar qo'yilgan. Oxirgi kunlarda shu kunlarda hozir teatrimiz mana bu Ayroliqdan tashqari yana bir katta asar ustida ishlayapti. Bu Attila deb ataladi. Bu asar ham hali hech qaysi bir teatrning sahnasida qo'yilmagan. Birinchi bo'lib biz teatrda bu asarga qo'l urilyapti. Bu turkiy xalqlar tarixi haqidagi asar. Bunga alohida to'xtalamiz. Demak, aynan mana shu asarni kim yozgan? Attila. Hozir bugungi kunda sizlarga sahnalashtirish uchun rejissyori kim bo'lyapti? Kimlar ishtirok etyapti? Attila Ozarbayjon yozuvchisi Yunus O'g'uz qalamiga mansub. Rejissyor Bishkekdan Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat arbobi Nurlan Asanbekov o'zini ishi muzikantlari bilan, o'zini rassomlari va kostyumerlari bilan birgalikda shu asar ustida ishlaydi. Musiqali dramami? Yo'q, bu drama. Tarixiy drama. Lekin hamma sahna asarlariga musiqa albatta qo'llaniladi. Bu boya aytib o'tganimdek, qadimgi turkiy xalqlarning tarixi haqida, bu islom dinidan ham oldingi davrdagi hunlar boshchisi Attilani tarixi sharqdan chiqib, g'arbda qadimgi Rimni bosib olganligi, qanday qilib mashu mayda-mayda xalqlarni biriktirib, katta imperiya tuzganligi, Yevropa xalqlarini zabt etganligi haqidagi katta asar. Katta tarixiy asar. Katta tarixiy asar. Qiyin asar. Endi bunga ham katta yoshdagi aktyor, aktrisalar mahoratli, o'z teatrida mahoratli hammasi o'zi aslida aktyor, aktrisalar ular qatnashayotgandir. Yoshlardan ham bormi qatnashayotganlar? Teatrda nechta artist bo'lsa, hammasi shu spektaklga jalb qilingan. Chunki boya aytgandek katta massaviy asarda u yerda janglar, urtopolon shunaqa ko'rinishlar juda ko'p bo'ladi hali. Endi bu yerda yoshlardan so'z ketib qoldi. Attila o'zi 29 yoshda vafot etgan ekan. Yosh bo'lishiga qaramasdan dunyoni titratgan odam bo'lgan ekan, sarkarda bo'lgan. Attilani roliga shu Qirg'iziston madaniyat a'lochisi, o'zimizni yosh artistimiz Ilhom Ahmadni taklif qilganmiz. Hozir shu Attilani rolida shu Ilhom Ahmad o'ynaydi.
juda ham yaxshi. Demak, bu haqda ham albatta teatr ochilgandan keyin sahnada ko'rishimiz mumkin ekanda. Yangi teatrda. Yangi teatrda, xudo xohlasa. Demak, oldindagi rejalar juda ham katta. Teatr bilamiz, turli festivallarga qatnashib keladi o'zining sahna asarlari bilan. Keling, shular haqida ham to'xtalsak. Teatrimiz busiz iloji yo'q. Albatta, festivallarga qatnashmaslikning iloji yo'q. Qayerda qanday festival, teatrlar festivali bo'lsa, albatta birinchi taklifnoma bizning teatrga kelib tushadi va albatta har bir festival uchun alohida bir asarimiz tayyor turadi. Yana faxr bilan shuni aytib o'tishim kerakki, hamma festivaldan albatta biz doim sovrinli o'rin bilan kelamiz. Oxirgi Art Orda xalqaro mana shu Türkiye Halklar Tiyatrlar Festivali dayan, sorunlu ikinci orunda oldik. Keyin Bishkek şahrida Kırgızistan Tiyatrlar Cemiyeti bor, Irgu deb ataladı. Her yili mana şu tiyatr arboblari sayozundagi mükafatlarını albatta olamiz. Yilning yo yilning eng yaxshi spektakli yoki yilning eng yaxshi aktyori albatta bir nominatsiya olamiz. Yana bundan tashqari esimda qolgani hozir Qirol Lir spektakli bilan ham Bishkekka borganmiz. Darko kuy qaysi aktrisani 100 yillik Darko Kuyukovani 100 yillik yubileyiga borgandik o'sha festivalda ham sovrinli ikkinchi o'rinni olib kelganmiz. Demek bu festivallarda o'rinlar olishinglar, sovrinlarni qo'lga kiritish bu albatta birinchidan rahbariyat, ikkinchidan mana shu yerdagi mehnat qilayotgan jamoani, ijodiy jamoani mehnati, tinimsiz mehnati ular samarasida albatta. Samarasi albatta. Rahmat katta. Repertuarlarga to'xtalsak endi. Yana repertuarlar boya aytib o'tganimdek 700 dan ortiq asarlarimiz bor. So'nggi 10 yil ichidagi repertuarlardan aytib o'tsak, mana hali ham mana sahna yuzidan tushib kelmayotgan tomoshabinlar tomonidan qayta-qayta e'tirof etilayotgan sahna asarlarimiz bor. Qirg'iz xalq yozuvchisi Chingiz Aytmatovni qalamiga mansub bo'lgan Dengiz bo'ylab chopayotgan Olapar asari asosidagi Umid yulduzi spektaklini yana qayta tikladik mana. Undan tashqari dramaturg Qayrat Imonaliyev qalamiga mansub bo'lgan Qo'rquv falsafiy spektakli juda ham og'ir, juda ham katta spektakl. Yana bundan tashqari Sultan Rayevni Laylaklar nolasi spektakli. Yana shu Sultan Rayevni qalamiga mansub bo'lgan Toj spektakli oxirgi yillardagi yozuvchi O'tkir Hoshimov qalamiga mansub bo'lgan Urushning so'nggi qurboni hikoyasi asosidagi spektakl. Bular sahna yuzidan hali tushib kelmayapti. Endi oxirgi 1-2 yildagi ichida teatrimiz ijodiy jamoasi tomonidan Soqov kelin degan komediya yaratilgan. Bu hali ham tomoshabinlar tomonidan so'raladi, tez-tez gastrollarga borib turibdi. Undan tashqari O'sh tarixiga bog'lab O'shimizdan chiqqan shoira Samarbonu hayotiga bag'ishlangan biroz bo'rtirishlar bilan, badiylashtirish bilan yana bir spektakl tayyorlangan. Samarbonu yaxshi asar bu ham. Demak, tinib-tinchimas aktyor, aktrisalar, rejissyorlar bu albatta o'z mehnatlarini ko'rsatyapti, samarasini beryapti. Ranapa, shunday savol paydo bo'ladi-da. Teatr 2021 yili rekonstruksiyaga berildi. Adashmasam, lekin shu vaqtda ham teatrda emasmiz demasdan, tinib-tinchimasdan o'zingizlarda sahna asarlaringizni tomoshabinlarga berib boryapsizlar. Buni misol qatorida mana shu milliy teatrda ham namoyish qilayotganingizlar o'sha Soqov kelinni, Samarbonu musiqali dramasini sahnalashtirganingizlar bu albatta ko'rinib turibdi. Bundan tashqari maktablarda ham tinib-tinchimasdan o'quvchilarga kichkina sahnalarda bo'lsa ham o'zini tomoshalarini qo'yib kelyapti-da teatr. Biz ta'mirlanyapti bizning binoyimiz demayapti-da baribir tinib-tinchimasdan mana shu ishlarni amalga oshiryapti.
nima desam ekan, bu jarayonni to'xtatish mumkin emas da. Ijodni to'xtatish mumkin emas. Endi qandaydir bir remont ishlari, rekonstruksiya ishlari deb artistlarni dam oldirib qo'yish, bu ularda qandaydir ishdan chetlatishga o'xshab qolgan narsa bo'lib qoladi. U ijod nima deydi? Bardavom bo'lish kerak-da. Biz albatta katta tomoshabinlar qatorida o'zimizni kichik yosh tomoshabinlarimizni ham esimizdan chiqarmaymiz. Bu bizning teatrimizning an'anasi. Har yili qishki kanikulda maktab o'quvchilari uchun albatta bolalar uchun qanaqadir spektakllar, ertak spektakllar tayyorlaymiz. Bu spektakllarimiz endi o'zini g'oyasiga ko'ra o'sha yaxshilikka, do'stlikka, hayotni sevishga chorlash bo'ladi. Mana shu rekonstruksiya davomidan beri, bo'layotgan jarayondan beri ikkita ajoyib bolalar uchun spektakl chiqardik. Ikkalasi ham Buratino sevimli qahramonimiz, bolalarning sevimli qahramoni Buratino haqida. Birinchisi Buratinoning yangi sarguzashtlari deb nomlanadi. Ikkinchisi Buratino va Jek Vorobey. Boshqa-boshqa qahramonlarni bitta ertakda, bitta spektaklda uchrashtirib qo'yganmiz. Juda ham qiziqarli, juda ham samarali asar bo'ldi. Bolalarga ko'p narsani beryapti. Bolajonlar yaxshi qabul qilyapti. Bundan tashqari yana boshqa spektakllarimiz ham bor bolalar uchun qo'yilgan. Albatta. Menga shunday qiziq tuyulyapti. Aynan mana shu sahna asari katta endi asar bu ham ertaga. Bizda teatrda sharoit yo'q demasdan, maktabdagi mana shu kichkinagina sahnalarda, ba'zi maktablarda bu sahnalar ham yo'q. Ko'p joylarda aktiv zallar yo'qda. Shularda ham moslashib, teatr xodimlari harakat qilayotgani qiziqda. bu spektakllar shunday chiqarilganda, выездной variant deb qo'yamiz, o'sha ko'chma spektaklda bular. Dekoratsiya ham aynan o'sha maktab sharoitiga moslashgan. Hatto muzikamiz ham, kostyumlarimiz ham iloji boricha yengilroq, o'zim teatrning maxsus avtomobilida, avtomashinasida kerakli joylarga borib, administrator tomonidan uyushtirilgan joyga borib, bu spektakllarni qo'yib kelyapti, taqdim etyapti bolalarga. Bu variant bilan yana rayonlarga ham o'sh oblastidagi boshqa joylarga, o'sha Aravon, Nokat, hatto mana Arslonbobgacha borib kelindi. Endi bu ichki gastrollar. Ichki gastrollarga to'xtalaylik. Endi mana gastrollar aytib o'tdingiz. Adashmasam, o'tgan yili O'zbekistonga ham chiqildi. Qaysi asarlar bilan qanaqa? Teatrni gastrolsiz tasavvur qilib bo'lmaydi o'zi. Gastrol bo'lmasa bilmadim, zerikarli bo'lsa kerak. Gastrol juda ham foydali narsa, nima deydi haligi? Tajriba almashish. Oxirgi gastrolimiz bu yil yanvar oyida bo'ldi. Teatrimiz maqom ansambli O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahridagi Ma'rifat va madaniyat teleradio kompaniyasidagi efirlarda chiqish qilishdi o'zlarini shu bir qator maqom qo'shiqlari bilan. Nima desam, bu televideniyada, so'z tarmoqlarida juda keng tarqaldi. Shu qandaydir shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Haliga nima deydi, hech kim kutmagan ekan bunaqa maqom konsertini bizning teatrdan. Ko'pchilikka manzur bo'ldi. O'tgan yili ham Samarbonov spektakli bilan borib keldi. Andijon, O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyatiga. Undan oldinroq bir qator ana shu O'zbekiston Respublikasidagi Farg'ona, Namangan, Qo'qon, Andijon viloyatlarida vodiyda bo'lib kelishdi. Yana undan tashqari o'sha Qirg'iziston xalq artisti Rasuljon Uraimjonov, Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist Hamidulla Kamatxoliqovlar alohida efirlarga taklif qilinishdi. Samita xonim Xolmatova Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist o'zlarining ijodi bilan yana Dilorom Xonipa Soyipova mana borib ko'proq O'zbekistonga gastrol safarlar bilan borib kelishdi. O'zlarining ijodlarini o'sha yerda ko'rsatishdi. Bularning orasida men e'tibor berganim Dilorom opani ijodiga baribir hali odamlar sog'inishgan ekan, boshqacha nima bilan qarashdi, kutishgan ekan. Qo'shiqlarini birgalashib kuylashdi, yaxshi qabul qilishdi. Samida opani ijodiga alohida bir baho berishdi, urg'u berishdi. Shu gastrolsiz
iloji yo'q. Juda ham yaxshi. Keling, mana shu teatrga yoshlarni jalb qilishga to'xtalib o'tsak. Katta aktyorlar gaplashdik mana endi ular bugungi kunda faoliyatini. Yoshlar ko'pincha mana shu teatrda avvallari oylik maoshlar ozligi sabablimi, qandaydir bir sharoitlar sabablimi yoshlarni kelishi bir bormidi avvalam yoki endi sharoit yaratiladimi ular uchun teatrga jalb qilish yoshlarni? Teatrga yoshlarni jalb qilish, umuman teatrga odamni jalb qilish hozir qiyin masalada bu, nima desam, muammoli vaziyat. Endi yoshlar, yosh aktyorlarni, yosh talantlarni taklif qilish qiziqishi bor, mahorati bor, har qanday bir teatrdagi og'ir nimalarga nima deydi, vaziyatga chiday oladigan yoshlar ishlashyapti teatrimizda bor. Endi oylik masalasiga keladigan bo'lsak, nima desam, o'tkazildi lekin oyliklar ko'tarildi mana. Oyliklarimiz 100% ko'tarildi. Mana rekonstruksiyadan keyin teatrda katta o'zgarishlar, sharoitlar bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Endi teatrga oylik deb kelish bu noto'g'ri. Talantlar o'zlari ki ishlagani yurakdan chiqib keladi. Albatta ular faqat bir teatrda ishlab shu teatr bilan chegaralanib qolmaydi. Endi tirikchilik boshqa narsa. Unga ham o'zlaricha yo'l topadi. Biz san'atning yo'li boshqa. Endi ochig'ini aytaman, yoshlarni teatrda ishlashga taklif qilish biroz qiyin kechyapti. Sabab? Sabab nima desam, nafaqat oylikda sabab, mentalitet. Biz xalqimiz teatr san'atini, umuman bu ommaviy san'atni qiyin qabul qiladigan xalq ekan. Shunga hammada har xil ko'z qarash bo'lyapti. Kelib biroz ishlab turib ketib qolgan yoshlar bo'ladi misol uchun yoki boshqa. Ana shu chig'iriqdan o'tib olsagina teatrda qoladi-da. Ranipa, biz mana bu studiyamizga katta ustozlarni ham taklif etganmizda, teatrdagi xalq artistlarini, madaniyat arboblarini taklif etganmiz va ular bilan suhbatlashganimizda teatrga qanday kelib qolgansiz deganimizda maktabda sahna ko'rinishlaridan bizni tanlab olishgan yoki bo'lmasam shu aktyorlik mahorati bor ekan deb ustozlar bizni shu yerga taklif etishgan degan bir so'zlarni aytishganda, endi mana shunday holatlar bugungi kunda yoshlarni mana shu maktablardagi sahna ko'rinishlaridan qandaydir bir yerlardan shunday talantlarni tanlab olish ishlari qanaqa ketyapti deyman, hozir ham shunaqa qo'llaniladimi demoqchiman. Proforientatsiya ishlari. Mana shu o'zi teatrimizda bolalar uchun spektakllar olib borishimiz o'zi bolalarni teatrga qiziqishi bo'lsa, taklif qilish. Yoki o'zida bor, mana san'at oliygohlarini bitirganlar kelib qolishadi, ularni ham bevosita ishga olinadi. Lekin qanday tushuntirsam ekan? Teatrga kelib qolish endi har bir odamda har xil kechadi-da. Boya aytib o'tganimdek, ashu teatrga kelgandan keyin teatrdagi chig'iriqdan o'tib olganki odam bu yerda ishlab qoladi. Bu katta artistlarimiz ham, katta aktyorlarimiz ham osonlik bilan bu darajaga yetishmaganda, ular ham butun umrini san'atga bag'ishlagan. Teatrdan boshqa joyda ishlamaganlar ham bor. Faqat shu san'atni nonini yeganlar. Shu hayotini, umrini san'atga bag'ishlagan odamlar ular. Shu osonlikcha bu darajaga yetishmagan. Endi demak, yoshlardan ham shu narsa talab etiladi. Talab qilinadi. Oson ish, oson kasb hech qayerda yo'q. Endi qarang, siz teatrga qanday kelib qolgansiz? Boshida badiiy adabiy bo'lim mudiri bo'lmagan bo'lsangiz kerak. Men 2009-yil unda O'shtv teleradio kompaniyasi ishlardi, faoliyat yuritardi. E'lon berib qo'ygan, ana shu e'lon orqali teatrda teatrga qirg'iz, o'zbek, rus tilini biladigan operator, programmist kerak deb e'lon berib qo'ygan. Keyin telefon chaldim, javob bo'lmadi. Rahmatli Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist Mahmud aka Rahmatovni qizlari bilan dugona edik. Keyin shu orqali teatrga kelib qolganman. Mahmud aka meni Baxtiyor akaga
ro'para qilgan. Ishlarim ma'qul keldi shekilli. Bir kunda o'zida ishga joylashib qo'yganman. Shu operator programmasi sifatida ishga kirdim. Keyin 3-4 yil o'tgandan keyin ijodiy jamoaga tushib ketdim. Ya'ni drama aktrisa sifatida ishlay boshladim. Demak, sizda ham iqtidor bor. Endi bilmadim. Har holda 3-4 ta rol o'ynadim. Bosh rollar bo'lsa ham o'ynadim. Endi uni tomoshabinlar kollektiv anaqa qiladi. Rollarni eslaysizmi? Eslayman. Qaysi rollar? Dastlabki debyut rolim bolalar uchun qo'yilgan Aql va nafs spektaklidagi nafs rolini o'ynaganman. Keyin yana yosh talabalar uchun, yoshlar uchun qo'yilgan Meni kechir degan Gulasal Aliyeva qalamiga mansub bo'lgan spektaklda o'ynaganman. Juda ham yoqqan menga shu rolim. Keyin inekin kattaroq asarlarda o'ynashni boshladim. Barsbek yozuvchi Sultan Rayev qalamiga mansub bo'lgan Barsbek spektaklida Barsbekning ayoli Nurabekani rolini o'ynadim, Malika va Qirol Lir spektaklida William Shakespeare'ning Qirol Lir tragediyasida Qirol Lirning kenja qizi Kordeliyani rolida o'ynadim. To'ralar rolim ham o'zimga yoqadi, to'ralar rol ham o'zgacha. Lekin hozir aktrisalik qilmayapsiz. Hozir endi teatrdagi haliga nima deydi? Sharoitdan kelib chiqib, hozir adabiy bo'lim mudiri vazifasida ishlayapman. Adabiy bo'lim mudiri o'zi nima ish qiladi? Adabiy bo'lim mudiri chetdan qaraganda hech narsa qilmayotgan ish qilayotgan odamga o'xshaydi. Aslida teatrning motori desa bu deyish mumkin-da bu ishni. Birinchi adabiy bo'lim mudirini qiladigan ishi har yilgi qo'yiladigan ana shu repertuarga spektaklni tanlay bilish. Endi eng nozik joyi siz ekan. O'sha keyin mana shu spektakl tanlangandan keyin u o'sha badiy rahbar badiy kengash tomonidan tasdiqlansa repertuarga kiritiladi va ana shu spektakl pyesani topaman. Va pyesani ustidagi har bir so'z, pyesani ichidagi har bir so'z ustida ishlaymiz. Mana shunday holatlar bo'ladi, aktyor so'zni noto'g'ri talaffuz qilishi, adashib ketishi, gapni ma'nosini o'zgartirib yuborishi. Sahnada endi hamma narsa jonli ketadi-yu, har xil holat bo'lib qoladi. Ana shu narsalarni oldini olish birinchi ishimiz shu. Keyingi ishlarimiz mana bu musiqali kompozitsiyalar qo'yiladi. Ana shularga ham kerakli asarlar. Misol uchun biron bir konsert qo'yadigan bo'lsak, qo'shiqchiga o'sha qo'shiqlarini tanlashda yordam berish. Tematikadan kelib chiqibdi ular hammasi. Ana shu ishlarni qilamiz. Keyin teatrdagi barcha mana boyadan beri aytyapmiz, o'sha tarixidan tortib to shu kungacha bo'lgan hamma nima deydi, teatrda hayotida bo'layotgan kundalik ishni yurgizib turish kerak. Ijodiy jamoa bilan administratsiyani o'rtasidagi ko'prik adabiy bo'lim mudiri ikkala tomonni teng olib borish kerak. Bundan tashqari endi tashqarida ham ishimiz bor. Mana pressaga olib chiqish, teatr hayotini atrofda nima deydi, yoyinlash, targ'ib qilish, mana shu ishlar hammasi adabiy bo'lim mudiri orqali bo'ladi. Ranupa, shunday savol paydo bo'lyapti. Mana aytdingiz, sahna asarini har birini ko'rib chiqishim kerak, so'zlarigacha deyapsiz-da. Endi sahna jonli joy. Aktyorlarda, aktrisalarda shunday holat bo'lishi mumkinki, so'zlar o'zgarib ketishi mumkin. Mana o'zingiz aytib o'tdingiz. Shunday holatlarda qo'shimcha yordamchi so'zlar yoki yordamchi bir nimalar yozib qo'yiladimi? Agar bu bo'lmasa, bu so'zdan foydalansa bo'ladi yoki bu nimalardan foydalansa bo'ladi? Qandaydir bir boshqacha bir nimalardan foydalansa bo'ladi deb variantlarini qo'yib qo'yasizlarmi? Shunday bo'ladiki, aktyorlarning ishi ham o'zi osonmasda, yursa tursa gapini qaytarib yodlab yurishadi. Ularga ham oson emas. Biz shunday yordam beramizki, ana shu aytmoqchi bo'lgan fikrni ma'nosini o'zgartirib yormasa bo'ldi. Sinonimlardan foydalansin, xohlasa boshqa yo'lidan foydalansin, xohlasa so'z kelmay qolsa o'sha so'zni harakat bilan ifodalab bersin, lekin ma'noni yo'qotib qo'ymaslik kerak.
bu işte en nozik joyiyam shuda, spektaklning g'oyasi buzilib qolmasligi kerak. Shuning uchun ana shu joyda diqqat bilan har bir so'ziga e'tibor berib, har bir gapiga e'tibor berib va ana shu gapirayotgan gapga aktyorni harakati mos kelish kerak. Rejissyor yonida albatta turib turasiz. Shuni aytmoqchi edim hozir. Rejissyor yonida mana shu jarayon, spektakl jarayoni, repetitsiya jarayonida ham tursa kerak. Shunday, ha? Shunday turishingiz kerakki, rejissyorga ham xalaqit bermaslik kerak-da bu yerda. Rejissyor chunki rejissyorda o'zini ishi shunaqa og'ir ish. Menga nimalarda ko'rsangiz kerak, hali bir kino, boshqa bir передачаlarda shunaqa rejissyorlar qiynalib ketadi. Rejissyor aktyordan o'sha spektaklda o'ynashni emas, yashashni talab qiladi-da. Unda yashash uchun har bir so'zni aktyor his qilish kerak. Rosa og'ir ish-da bu. Chetdan qaraganda shunchaki bir o'ynab, gapirib chiqib ketayotganga o'xshaydi. Lekin ana shu spektaklda aktyor yashamasa, lekin bunga sahna ortida shuncha odam harakat qiladi, ha? Bitta aktyorni chiqib bir og'iz gapini gapirish uchun misol uchun sahnadagi podshohni podshoh qilib, atrofidagilar ko'rsatadi-da. Atrofidagilarni yurish-turishida o'rtadagi mashu nima deydi, podshoh podshoh bo'lib ko'rinadi. Agar o'shini bir atrofdagilarning bitta harakati noto'g'ri bo'lib qolsa ham haligi nimani effekt tushib ketadi. Rahmat katta. Rana opa, ko'p ma'lumotlarni oldik. Teatr haqida ham, teatrni o'tmishi va hozirgi kuni, aynan bugungi kundagi faoliyati, bugungi kunda qanday tayyorgarlik ko'ryapti, ochilishi borasida ko'p ma'lumotlarni oldik. Yana savollarimiz ko'p edi, lekin afsuski vaqtlarimiz chegaralangan. Shu boisdan sizga erkin mikrofon bermoqchiman. Xalqimizga, tomoshabinlarga, shu bilan birgalikda teatr muxlislariga o'zingizni, tilaklaringizni bildirib o'tishingiz mumkin. Mana hozir ulug' kunlarda, ro'za-i Ramazon oylarida turibmiz. Oxirgi 10 kunligi deb qo'ysak ham bo'ladi. Shunday kunlarda xalqimizga tinchlik, osoyishtalik, omonlik, barakot tilayman. Teatr muxlislariga, san'at shaydolariga, san'atni sevinglar, qadrlilar. San'at orqali nima deydi? Go'zallikni ko'ra olamiz-da. Nima deydi, yashashga ishtiyoq boshqacha bo'ladi, yashashga ko'z qarash, hayotga ko'z qarash boshqacha bo'ladi. Teatrga kelinglar, tayyor sizlar uchun nima deydi, ma'naviy ozuqa. Hammalaringizni yangi teatrimizni Xudo xolasi binosida kutib qolamiz ochilish marosimida. Rahmat katta sizlarga ham. Aynan mana shu xalqimizga madaniy ozuqa berish uchun harakat qilayotganingizlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat katta sizga. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qildingiz. Eslatib o'tamiz, studiyamizda Bobur nomidagi O'sh davlat akademik musiqali, ya'ni o'zbek musiqali drama teatrining adabiy bo'lim mudirasi Ranoxon Mahmudova bilan bo'lgan suhbat bo'ldi va biz teatrni o'tmishi va bugungi kundagi yangi rekonstruksiyadan chiqqandagi holatlari, shu bilan birgalikda kelajakdagi rejalari borasida suhbatlashdik. Kelgusi dasturlarimizda yana ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.